O'g'lim, balon bo'shab qopti, havodir bor. Xo'p bo'ladi, dada. Ishram, beligimni ballonni ham ber. Ey, yaxshimisan? Ko'nglim sizni tanlab. Ket. Sandakalarni ishini qilmayman. Chiko, akang shottami? Shiram, Ey Ali, kiyimim-ku. Bu kiyimim sandan afzal emas, o'rtoq. Hech ham o'zgarmaysan-da, o'rtoq. Sandiki bolalar ko'paysin. Adam mashinalarini baloni bo'shab qoldi. Havorini ber. Xo'p, o'rtoq. Sizni yo'qlab bormayman, yo'q. Ko'ngil bir do'st izlasa ham. Adi, sizga aytgan o'rtog'im shu edi. Kanikulda ukasi bilan ishlab, oilasiga yordam beradi. Yaxshiroq ishga olib kirib qo'ying, adi. Shunaqa mehnatkash bolalar ko'paysin. O'g'lim, mashinaga o'tirib turing, biz gaplashib olamiz. Shiram, xayoling g'atdi. Ali yoshligida senga ko'p yordam qilgan. Esingdan chiqdimi? Shiram. Ey do'mbo, san bilmagan narsalar ham.